Oho, jiyan, qorin solib dumbaraq o'zib ketibsan, qachon yo'qotasan bu qorinda? O'zingiz biling, tog'a, yangachadan keyin qo'yib yuborgansiz siz ham. Haqiqatda tarvuz deb ketdi, qorin ham yemay, ana qanaqa qilib yo'qotsa bo'ladi buni? Shu parhez qilib stadionga chiqib yugurishimiz kerakda, tog'a. Bo'ldi, chiqaylik, qachon chiqamiz? Давай bugundan. Ya bugun iloji yo'q, men hozir Kopponga ketyapman, tumanga don olib kelaman. Ertadan. Ertaga yangachani suzmasini, qurutini sotib kelishim kerak, jiyan, vaqt yo'q. Indinsidan chiqaylik. Bo'ldi, indindan chiqamiz bo'lmasam. Kelishdik. Chiqmagan? 5:30. Jiyanjon, stadionda ko'rishamiz. Soat ham allamalik ketdi, bu jiyandan darak yo'q, a, onangni. Tog'a, keldingizmi? Boshlaymizmi? Mayli, jiyan, soat 4da ko'rishamiz deganmiz ozon vaqtda. Soat 7:30 bo'lyapti. Men ko'ryapsan soatda. Nima vaqtda yuribsan, yana olib topib kelganingni qara, sifatingni borma qara, jiyan. O'zingizdachi? Jiyan, mana u, horma ichi bilasan, ha, yechmayman uni bilasan, ha. Ha, menga ham farqi yo'q, shunaqa yuguraveraman. Давай ketdik, boshlaymiz, tog'a. Mayli, sen yuguraver. Men 1 kilo yugurishim sen 10 kilo yugurishingga teng. Давай, hayda. Birga yugursak. Ha, yugur, jo'na, jo'na. Tog'a, yarim kilo yugurdingiz xolos muncha. O'chira mashina. Sen 4 kilo yugurguningcha men 100 kilo yugurib qo'ydim, jiyan. Ag'ay, ko'rib turibman, u yana. Qiyin turib qo'ydim, jiyan. Yashin urdi nima, men urdim nima? Asabga tegma. Ha, bo'pti, yuring, press qilamiz. Men yana nechta press qilmoqchisan? 15 ta. O'shani 30 ta qil. Menga ham qilasan, men charchadim. E, g'irrom qilmang, tog'a, o'zi. Ha, hop. Tog'a, zo'r bo'ldi bugungi kun. Ertaga ham shunaqa vaqtli ko'rishyapmizmi? Nima yara jiyan, bundan buyog'i trenirovka bilan parhez umuman to'xtatmaymiz. Men bugun bir haftalik yugurib bo'ldim, jiyan. Yana dushanba kuni chiqaman. Sengacha biz atkas yugurib tur, tushundingmi? Tog'a, u g'irrom qilyapsiz. 5 ta harf bo'lasiz, aytib qo'yay. Men tumanni jangga olib.